Tunda quruq yo'tal, bo'g'ilish hissi yoki ertalab uyg'onganda ovozim bo'g'ilib turdi deb aytishadi. Qabulga ko'pincha yoshlar yurak sohasida og'riqlarim bor, yuragim sanchyapti, yurak chap qo'lim uvishyapti degan shikoyatlar bilan murojaat qilib kelishadi. Lekin bularni ko'pchiligida yurak muammolari aniqlanmaydi. Bularni ko'pchiligida surishtirganimizda ovqat bilan bog'liq joyi borligini, kechasi tunda ovqatlanishni yaxshi ko'rishligini, harakatning kamligi, ko'pincha ovqatlangandan keyin yonboshlab yotish holatlarini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Bunday bemorlarda jismoniy harakatdan keyin yuklamada, ayniqsa engashib harakat qilganda, engilganda og'riqlarni kuchayishiga shikoyat qilishadi. Tunda quruq yo'tal, bo'g'ilish hissi yoki ertalab uyg'onganda ovozim bo'g'ilib turdi deb aytishadi. Va bularni ko'pchiligida kekirish, hiqichoqni tortilishi, undan tashqari och qoringa yoki to'q qoringa kuchli birdaniga paydo bo'luvchi jig'ildon qaynashi alomatlari seziladi. Agar sizda yuqorida sanab o'tilgan shikoyatlar bezovta qilayotgan bo'lsa, biz o'zimizning Sosh Medical klinikamizda sizni kutib qolamiz.